Tog'a, nechi pul bo'ldi? 750 ming so'm mana. Erkakmi? Nechi kilo chiqadi? Irg'ochi shekilli. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube qiziquvchilari va chorvaga qiziqadigan aka-ukalar, opa-singillar. Haftani juma Qamashi Chem mol bozoriga kelganmiz. Qo'y, qo'zi, qo'chqor hammasini bir qator narx-navosini yoritib beramiz. Video yoqsa bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lib, fikrlarni kommentariyada yozib qoldirish esdan chiqmasin. Asosiy ko'proq videolarimiz Instagramda bo'lyapti. Instagramga o'tib qo'shilib qo'yinglar akalar. Instagramda qisqa-qisqa videolardan juda ham ko'p qo'yamiz. YouTube'ga esa haftada bitta, ikkita video qo'yilyapti akalar. Xo'p, обзор lar boshlaymiz. Egasi ruxsat berganlardan bir boshdan hammasini so'rab surishtirib, keyin Instagramga съёмка larni olamiz akalar. Xo'sh, nechi pul ekan bular? Nechi pul ekan aka bular? Aka, 4,5 dan kami bor. 4,5 dan kami bor. Tug'magan a bular? Endi tug'adi. Endi a? Bozor nechidan so'radi? Bozor har xil aka. Nechi pullardan so'radi? 36, 37. 36, 37 dan so'rabdi. 4,5 dan akamiz so'rab turibdi. Nima bu endi? Chori, paysha degan. Ya bular yosh kattaroq qo'y aka. Yosh kattaroq a? Mana bugun holat aka. City. Chorva City. Xo'p, davom etamiz. Bular qancha bo'ldi aka? Bularni egiz aka. Aha. 12 deyapmiz aka, egiz qo'zili qo'y. 12 egiz. Bularchi, одиночка lar? Bularni 3 million so'rayapti aka bozor. 3 million bozor so'rayapti. Bozor so'rayapti. 3,5 bo'lsa sotiladi aka. 3,5 bo'lsa Mana sotiladi. bu 3,5 bo'lsa sotiladi aka. Bunisichi? Yo'q, bu Ha, bu sizda emas. Egizaklar. Egiz. Narx-navo qanday aka bugungi? Narx-navo juda arzon aka. Arzonmi? Arzon tushib Ko'p ketdi. kiribdi mol. Ko'p kirgan, xalq uchun juda ajoyib narxlar. Aksiya hisobida bo'lyapti aka, aksiya. Bozor ham aksiya bo'lib ketdi. Aksiya bo'lib ketdi aka. Xo'p, mana bozordagi holat akalar, like bosib qo'yasizlar. Qayerda qo'ylari? Qoraqo'tan. Yana qochgan aka. Mana qochgan. Xo'p, davom etamiz. Bular nechi puldan bo'ldi? 5,5 dan. Nechta bor? 7 ta. 7 ta 5,5 dan. Bozor qanchadan so'radi, rais? 4,5 dan. 4,5 dan. Bular erkakmi? Ha, qo'chqor bor. Qo'chqor bari. Qaramaydigan qo'chqorlar mana. Narx-navosi shunaqa. Qachongi qo'zilar bular? Dekabr. Dekabrdiki, a? Mana. Chorva City. Mana holat bozordagi akalar. Qimmat, arzon kommentariyada bemalol fikrlarni yozib qoldirishinglar mumkin. Bu nechi puldan bo'ldi, rais? Narxini bilmaysizmi? Qasam bo'lar ekan. Xo'p, mana optim joylarini ham so'raylikchi. Bularda nechi pul ekan? Qo'ylar. Avtosalonda. Nechi puldan bo'ldi bular kimdan aka? Ha, 5 million. Shuni oldim ha. 5 millionga sotildi. Nechi puldan bo'ldi rais bular? Yo'q, qolganlari. 5,5 ga olishibdi mana 5 hozir. million oldi aka, 5 million. 5 millionmi? Irg'ochi. Narxini bilmadim. Chiqib beray, yellatsan ko'tar. Nechi pul bo'ldi aka bular? Qaysisi aka? Bunisi 7,5 kam bor. 7,5 kam bor. Bunisi 5 million kam bor. 5 million kami bor. Kelishtirib beramiz. Irg'ochimi bular? Qorin ha, sog'liq. Sovliq qo'ylar. Bozordagi holatini. Chorva City. Qancha bo'ldi aka bular? 12. Uchalasi, ha? Jiyan, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi? Dede. Narxi. Narxi qancha bo'ldi tog'a? 5 million so'm mana. Qo'chqorlar tarafga ham o'taylikchi, qo'chqorlarni narxi qanaqa ekan? Sizdanmi aka bular? Qo'chqorlar? Egasi yo'qmi? Mana bularni so'raymiz. Nechi pul bo'ldi tog'a? Ularmi? Qo'chqorlarimiz, ha. 8 dan 16. 8 dan 16 bozor qilyapti, ha? O'zi nechi pul aytyapsiz? 10 dan deyapman. 10 million so'mdan aytyapsiz, ha? Bular necha yoshlik? Bunisi shishak, buni chori. Shakka bunisi chora. Qayerda qo'ylari? G'uzor. G'uzor. Izi ko'pmi? Ha? Izi ko'pmi? Yo, Izi bor, bor. izi bo'lsa nomeringizni qo'ysak. Oladi. 93. 93 848 48 72. bo'ldi. G'uzor qayerda? Qo'shtepa o'zimizdan ekansiz. Qo'shni. Mana izi bor ekan, dehqonchilik. Telefon qilasizlar akamizga Qo'shtepadan ekan. Mana G'uzor Qo'shtepa. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? Bu 6, 6 million 200. 6, 6 million 200. Shunaqa holat bo'lyapti. Mana qo'chqorlarimizni zo'rlaridan, dumbalaridan. Nechi pul bo'ldi rais bular? Bularga 10 dan deyapmiz. 10 milliondan Ha. Milliondan aytyapsiz. deyapmiz, Bozor ha. nima deyapti? O'zlari 7,5 so'rashyapti aka. Nechta? 3tami? 3ta. Nechi puldan bermoqchisiz o'zi? Mo'ljal? 8 dan bo'lsa beramiz. aka. 8 dan bo'lsa berasiz. Izi bormi yo'qmi? Bor aka. Nomeringizni qo'ysak. Bor, bor aka. Ayting. 97lik 804 05 99. Manzil qayer? Chorvador aka. Chorvadora. Bular nechi yoshlik? Bular Ishak aka. Shishak a? Ishak. Shishak qo'chqorlar. Dumbasini qaranglar. Mana qo'chqorlarimizni narx-navosi. Yaxshi telefon qilaman men. Xo'sh, bularni ham bir so'raylikchi, nechi puldan ekan? Ha, bir joyga qo'chqorlarimiz. Salomni o'zidan. Nechi pul bo'ldi bular? Qanchadan? Sizdanmi aka? Yo'q, yo'q. Ha, egasi pul sanayapti ekan. Mayli. Nechi pul bo'ldi rais bular? 11 million 300. Ana qo'chqorlar zo'rlari bu yoqda ekan. Nechi puldan bo'ldi bular? 12 dan ikkalasi. Ikkalasi 10 milliondan ekan. Bu ikkalasi 12 dan so'rayapti ekan. Bozor nima deyapti bozor? 8 so'rayapti. Bozor 8 ga bermayman. 8 ga berilmayapti mana shu. Mana ikkita 12, ikkita 10. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqon aka. Qayerda qo'ylari? Qachkami? Izi ko'pmi? Bor. Nomer qo'ysak. Bormi nomer? Telefon nomeri? Telefon nomeri yo'q. Bo'ldi. Pashkamarda qo'y qo'chqorlari. Like bosib qo'yasizlar pashkamarliklar bo'lsa. Mana mayda qo'zilarni bir so'raymiz endi irg'ochilarni akalar. Like bosadigan joyi keldi. Bular kimdan aka? Sizdanmidi? Kimdan? Nechi puldan bo'ldi rais bular? Bu yoqqa kel qolma. Menga bittasi berasizmi yo'qmi? 4,5 milliondan, ha? Irg'ochi hammasi? Nimaligini aytdi. Bozor nima deyapti? 4 dan so'rayapman. 4 dan. Qara qo'ydan. Yurak yurak Mo'ljal qanday mo'ljal? Bir joyga. 42 dan bo'lsa beramiz. 42 dan bo'lsa beriladi. Izi ko'p. Nomer qo'yamiz. Aytsangiz. Nomer 97lik 97lik xo'sh 291 02 90 291 02 02 86. 02 86 nomeri 42 4 million 200 dan bo'lsa mana bir joyga optimida berib yuboraman deyapti akamiz. Ma'qul kelsa telefon qilinglar. Akalar, обзор imizni davom ettiramiz. Instagramga ham syomkalar qilyapmiz. Instagramga o'tsanglar juda ham ko'p videolar Instagramda bo'ladi. Bularni ham hozir bir so'raymiz. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Assalomu alaykum. Ular 3,5 dan aka. 3,5 dan bir joyga. Bir joyga aka. Irg'ochi hammasi. Qo'chqor aka, qo'chqor urg'ochi aralash. Qo'chqor, irg'ochi aralash ekan. Izi ko'p. Izi ko'p aka. Nomeringiz 99 713 0107. Bozor nechi puldan so'radi aka? Bular aka maylari 27 28 dan so'rayapti aka, kattalarini 33 34 dan so'rayapti aka. Bir joyga 30 3,5 dan bo'lsa Bir berasiz. joyga 3,5 dan deyapmiz aka, kelishtirib beramiz aka. Ha, undan ham kelishtirasiz. Ha? Ha. Manzil g'ayr? Manzil aka Qo'ng'irtoq Arabxona. Arabxona. Do'stlar, mana 3,5 dan yana ham kelishtirib beraman deyapti. 29 30 har xil so'rashibdi. Mana. Bu yoqda mana avtosalonchilar akalar. Mana shunday optim chiqarib turishadi. Har xillardan assortimentlar taxlab taxlab. Ularni ham hozir bir narxini so'raymiz. Optim joylaridan narxlarini yoritib beramiz akalar. Bular nechi puldan bo'ldi? 4,5 dan deyamiz. 4,5 million, shunday. 4,5 milliondan Kami bor. kami bor. Bozor nima deyapti endi? Hozir men 5 tasini 38 dan qilyapman. Qolganlarichi? Hayli. Erkakmi? Senga vijdon bor. Erkak ekan. 4,5 dan O'ta qo'shib o'xshaydi. Xo'p, mayli. Bular kimdan ekan aka? Aka bizdan bular. Nechi puldan bo'ldi? Bular aka 26 dan deyapmiz. 2 million 600 dan mana kichkinalarmi? Ha, kichkinachalar. Kattalarimiz qanday? Man bularni kichik ko'rsating. Kichkinalar. Aha. Ularni 3 dan deyapmiz. Bular 3 milliondan. Bu 2 million 600 dan. Ha, sifatiga qarang. Чисто Surxondaryo qo'zlari. Surxondaryo. Izi ko'pmi? Ha, izi ko'p. Nomeringizni bersangiz. 87 Aha. 078 0270. Ha. Kattalar sizdan emasmi? Bo'ldi. Kichkinalar uchun telefon qilasizlar faqat. Yana dastavkasini ham qilib beraman. Mana 26 dan bo'lsa beraman deyapti. Nechi puldan bo'ldi aka? Bular. 3 Aka bir million. joyga 33 dan. 33 dan bir joyga. Izi ko'p. Izi ko'p. Nomeringizni qo'ysangiz. 93lik Aha. 120 91 66. Bo'ldi. 33 dan. Tumiga bir joyga 4 million 200 dan irg'ochi qo'zilarni so'raganlar uchun mana sizlar uchun ajoyib variantimiz do'stlar, like bosib do'stlarga tarqatib qo'yadigan joyi. Bir joyga mana 4 million 200 dan 4,5 dan aytib turibdi, 4 million 200 dan tekis bo'lsa beraman deyapti. 4 4 1 39 bozorimiz qilib turibdi ekan. 42 dan bir joyga shunday berib yuboraman deyapti. Nomerlari pastda bo'ladi, aloqaga chiqib ma'lumot olsanglar bo'ladi. Manzil qayer aka? Manzil Chorvador. Bitta qo'chqorlarni narxini so'raganlar uchun sizlarga qo'chqorlarni bir narxini sizlarga so'rab surishtirib beramiz. Mana shu ikkalasini 12 dan so'ralyapti ekan, 8 ga berishmabdi. Bu ikkalasi esa 10 million so'mdan do'stlar. Bozordagi holatimiz akalar. Pachkamarni qo'chqorlari ekan, yeb ichishdan, sog'lig'idan umuman hech qanaqa muammolari yo'q ekan. 3 million 300 dan mana irg'ochi qo'zilarimiz optim bir joyiga 33 dan bo'lsa berib yuboraman deyapti. Akamizni nomeri pastda bo'ladi, aloqaga chiqasizlar. Kelishtirib ham qilib beraman deyapti. Mana. Bir joyga. 2 million 600 dan mana shu kichkinalarimiz haqiqiy Surxondaryoni qo'zilari ekan. Mana shu kichkinalar uchun akamizni nomerini qoldirib qo'yamiz. Bular boshqa akadan ekan. Mana shular uchun telefon qilib baraka qilsanglar bo'laveradi akalar. Qo'chqorlarimizni bir joyiga so'raganlar uchun mana qo'chqorlarimiz assortimentlar har xillaridan bu 5,5 dan berilmadi. 5,5 dan berilmabdi bir joyga. Nechi puldan beramiz bitta joyga? 5,5 bo'lsa ketadi hammasi bir joyga. Bermaganingizga. Ha. Ana. 5 qayer manzil? Manzil G'uzorda. G'uzor. Nomeringiz? 77lik. 357. Aha. 0988. 988. Bir joyga mana 5,5 dan bermaganimizga beramiz deyapti. 6,5 aytib turibdi ekan. Qimmat arzon kommentariy yozib ketaverasizlar. Akamizga telefon qilasizlar agar qo'chqorlar kerak bo'lsa. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? 3 million 200. Mana qo'yimiz. Dumi bor qo'ydan. Nechi kilo qilar ekan? Nechi pul dedi? 1,5 million mana savdo qilyapti, 1,5 beramiz. 1 million 300 ga akalar so'rayapti. 1,5 million bo'lsa akamiz beraman deyapti. 1 million 300 ga so'rashyapti. Nechi kilo chiqadi dedik? 12 kilo. 12 kilo. 1,5 ga beraman dedi, 1 million 300 so'rashdi. Qanchadan aka? 1 million 800 dan. Irg'ocha? Irg'ocha 1 million 800 dan. Buni 1,5 ga shunday berib olaman dedi, 1 million 300 qilishdi. Olmay ketishdi. Qo'yni ham, echkini ham narxini bir qator so'rab o'tamiz. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 2 milliondan bo'ladi, 2 milliondan. 2 milliondan uchalasi ham. 2 million so'm. Bularchi? 5,5 million bo'lsa 5 million sarig'i. 5,5 5 million so'm. Bozor nima deydi aka? Bozor endi bunisini 4,5 so'radi. Aha. Bunisini 4 million 200 so'radi. 4 million 200. Bular qancha qildi bozor? Bularni mana ikki sariq bilan oqni 3 million 700 qildi, 3 million 700 ga yo'q. Ha, buchi? Bu kichkina sariqni Ha. 1 million 700 qilyapti. 1 million 700 bozor, ha? Ha. Qayerda qo'yildi echkilari? G'uzorimizniki mana. Davom etamiz akalar. Echkilarimizda kali shoxi boridan so'raganlar bo'lsa, mana sizlarga obzorni qilaveramiz. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 12 13 har xil aka. 1 million 200, 1 million 300 dan, ha? Bozorimiz nima dedi? Bunisini 1 million, bunisini 11 dan so'rayapti ikkalasi. 1 million 100 dan bu ikkalasini so'rabdi. Buni 1 million so'rabdi bozor. Uchalasi ham erkak. Qachon echkilar bular? Endi shu 5-6 oylik. 5 to'lmagan. 5-6 oylik, ha? 7 oylik. Mana bozordagi holat. Qayerda echkilari? G'uzorda echki. G'uzor, g'uzor. Sotildimi yo qaytyapti? Olindi, olindi. Qanchadan oldilar? Uchalasini 3,5 million, ha? Barakasini bersin. 3,5 ga olishibdi. Nechi pul bo'ldi bu qo'y? 53. Oo, 5 million 300 ga olishibdi. Qimmatmi, arzonmi akalar? Nechi pul bo'ldi aka? 19 million so'm. Sigirimiz. Bolasi yo'qmi buni? Bolasi yo'qmi? Nechi puldan bo'ldi rais? 6 million bo'ldi. 6 million so'm bo'pti ikkalasi. Mana. 6 million so'm. 6 million 300 ga olishibdi akalarimiz. Bozor tilida 63 deyiladi. Shu 6 million 300 bo'ladi. Nechi puldan bo'ldi aka bular? 2,5 dan olishibdi. 1,5 Mana. Bozorimiz holi. Nechi pul bo'ldi aka bu? 26? Nechi pul bo'ldi rais bu? Ikkalasimi? 2 million 800 dan. Boqmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun mana Chem bozorida qo'ylar uchun. Nechi puldan aka rais bular? Assalomu alaykum. 2 million 2 million 400, 2 million 100. 2 million 100. Nechta sig'adi bularga? 10 tacha ketdi, 40 kilolik bo'lsa 5 ta ketdi. 40 kilolik bo'lsa 5 ta, bo'lmasa 10 ta, bungachi? Bu ham shu ikkovi bir xil. Bu ham shu bir xil. a? Mana. Nomeringizni berib qo'ying. 90lik Aha. 882 87 39. Manzil qayer? Qarshi Qoratepa. Qarshi Qoratepa shunaqangi atxan. Shunaqangi qo'y qo'zi, qo'chqor boqmoqchi bo'lgan akalarimizda mana sizlarga nomi nima deydi endi buni? Qo'ton. Qo'ton. Mana oxirlari suv beradigan nimalari bilan mana bozorda drabilka so'raganlar uchun mana hozir bir narxlarni so'rab o'tamiz. Nechi puldan ekan bu sizdanmi aka? Har xil razmerda. Nechi puldan aka bular? Nechi xil variantlarimiz bor? 2 million 300 mingdan 3 milliongacha bu. Aha. Katta yangi chiqqanlari, bu katta variantlarimiz. Mana kattasi? Ha. Bular kichkinaroq. Haligilari kichkina variantlari. Cho'kdalarda joyimiz ham bor aka, chiroqchi. Chiroqchi Ko'kdalada mana joylari ham bor ekan, mana moshinda ham bor. Nechi puldan endi oxirgi narxini qancha qilib berasiz? Oxirgi narxlari aka shu sariq kichkina motorlarda aka 2 million 300 ming qilib beramiz. Narigilarda aka 2,5 million qilib beramiz kattalarini. Garantiyalari qanday bo'ladi? Garantilari aka 1 oy motoriga, 1 yil kuzupiga aka. 220 da ishlayveradi, a? 220 ishlaydi aka. Tishlari hammasi bor. Bor. 34 ta pichoqli aka bunisi. Bunisi aka 50 ta pichoqli bo'ladi. Nomeringizni berib qo'ying. Nomerimiz aka 95lik 163 66 62 aka. Bo'ldi. Aka charchamang. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar. Mana har xil tishli variantlari. Vodiy polvoni. Bozorida bir kartoshkani ham narxini so'rab ketamiz. Qani nechi pul ekan? Tog'a nechi puldan ekan kartoshkalar? 3,5 dan. Kilosi? Turishchi? Turishi 40 ming. 38 40 ming ekan mana bugungi holat Chin bozorimizda. Mana kartoshka. 3,5 dan ekan kilosi. Qayerdaki aka bu? Samarqand. Bozordan qaytyapmiz sekin. Pomidorlar mana. Nechi puldan ekan pomidorlar? Pomidorlar 3 ming, 4 kilo 3 ming 4 kilo 10 ming ekan bugungi holat. Xullas bozordan qaytyapmiz. Mana. Bu yoqda kartoshka, bu yoq piyoz, oziq-ovqat bo'lib ketadi. Piyoz qancha ekan? O'tavering, boramiz. 2300 dan piyozlarimiz. Xullas, shunaqangi holatda akalar. Like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xo'sh, hurmatli kuzatuvchilar, bir yemlarning narxini ham so'rab surishtiramiz. Bug'doy, arpa, mana shunday. Bug'doy yarmasi ekan. 4,5 dedingizmi aka? 4200 dan ekan. Bug'doylar qanchadan? Qancha? 4000 so'm ekan. Kunjara qancha aka? 6600 dan. 6600. Chorva seti. Mol bozor chiqaramiz. Yo, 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 100. Bug'doylar qanchadan optim Bug'doy oladi? 4000 deyapmiz, 3800 qilib beramiz tonnaga. Tonnaga? 10 tonna, 8, 7 tonna shunday. Nomeringizni Xohlagan beringlar. joygacha 91lik, 950, 10 39. Mana optim. Sifatiga qarab bug'doyni yana. Mana. Sifati Shu ham shundan bormi? bor shundan bor. Mana bug'doylarimiz. Mana. Telefon qilasizlar. Sifatiga javob deyapti. Har xilidan bor deyapti. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, cho'jalarni bir narxini so'raymiz. Qanchadan deding polvon? 12 ming so'mdan. Bularchi? G'ozmi? Bular qanchadan? Bu ham 12. Bularchi? 4 mingdan. Bu 7 ming so'mdan. Bu g'ozmi, o'rdakmi? Mana do'stlar, Chin bozorida parrandalarning narx-navolari. Qanchadan deyapsizlar? Nechi puldan bo'ldi xola bular? 100 mingdan. Mana. Kurka? Ha? Bularchi? Bular qanchadan xola? 1,5 mingdan. Bitta kurkalarni bir so'raymiz. Xola nechi puldan ekan kurkalar? O, qimmat ekanda bular. 11 kilo go'shti bor. Mana kurkalarimiz 3 ta, 4 ta. Bo'lishimi yo undan ham o'tasizmi? Kelishtiriladi. 1 million so'mdan kelishtirilar ekan. 11 kilodan go'shti bor ekan. Xo'sh, quyonlar. Nechi puldan ekan quyonlar? 150 ga 80. 150 ligi qaysi? Baran, baran. Baran degan nomi bormi bular? Nechi kilo chiqadi? Bu baranlar 150 dan ekan. 80ligi, bu kichkina. Hey, hey. Mana. Ko'pmi aka uyda? Nomeringizni berib qo'ying. 94 051 Aha, 051 16 67. Bo'ldi. Quyon bo'yicha bog'lanaverasizlar akalarga. Xo'rozlar qanchadan tog'a? Xo'rozda mana qoralar 130 dan. Bunisi 140 ming, bu 180 ming. 180, 140, 130 dan. Bularchi? Bular 70 mingdan tovuq. 70 mingdan tovuqlar. Maydalar kimdan? Qumli tovuq 12 dan. 12 mingdan. Mana akalar, Chimdagi narx-navolar. Chem bozorimizda shunaqangi parranda sotiladi. Bular nima aka? Nimami? Andijon qora jo'jalari. Andijon qora jo'jalari. Mana shular shuni kattasi. Buni katta variantlari. Bular xo'rozmi bular? Tovuq xo'roz. Aralash. Jo'jasi. Bir Bir oylik edi. oylik. Izi ko'pmi bularni? Ha, ko'p. Nomeringizni berib qo'ysangiz. 97lik Aha. 177 99 95. G'uzorda adresimiz. G'uzor aka manzil. Telefon qilaverasizlar, ma'qul kelsa. Dostavka ham qilib beramiz. Dastavkalari ham bor ekan. O'rdak bor, g'oz bor aka. O'rdak, g'oz, xullas parrandaman degan hammasi bor ekan. Qizildanmi? Yurib ketadi bular. Yurib ketadi. 3 ming so'mdan ekan. Yurib ketadi o'zi.